Assalomu alaykum, aziz mijozlar. 19 mart. Mana yangi partiyadagi задний мост larimiz keldi. Hozir tushirish jarayoni. Pfaff, T7, Sitrak hammasidan bor. Kimga shunday sifatli задний мост lar kerak bo'lsa, bemalol bizlarga murojaat qilaveringlar. Mana заводской Pfaffniki. Tushirish jarayoni. Mana tushirish jarayoni, hammasi sifatli. Pfaff, Sitrak, T7, havo hammasida mavjud. Mana qarang, ходовой часть lari mana bunaqa bo'ladi, Pfafflarniki. Мощный bo'ladi. Kimga shunday sifatli задний мост lar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqaveringlar.